alaykum. Mana biz qo'shnijonlar bilan yig'ilib, hozirda go'shtli chuchvaralar qilyapmiz. Kelinglar. Mana. Oqibat yo'qolmasin, oqibat. Mana shunaqa qo'shnilar ham bor ekan, mana billa chuchvara pishirib o'tiradigan. Bismillahirrohmanirrohim. Mana qarang nima deyapti bu chuchvaralar, nima deyapti? Meni ye deyapti-da. Sariyog' qo'shamiz bunga chuchvaralarni solib. O'zbekimning milliy taomlaridan qo'ymasin-da mana. Yozda qoq, issiq kunlarda ham chuchvaralar mana. Sariyog'larimizni qo'shib. Meni ye deb deyapti-yu bu chuchvaralar. Chaqmoq kanaliga xush kelibsizlar. Yangiliklardan xabardor bo'lib turish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar endi. Sariyog'ni ziyroq solinadi. Ustiga muz sepaylik aytmoqchi. Gapni chiqaman. Mana xamir ovqatlarni yeb turib, mana u tarozga chiqib turib bir tortib olasizlar. Qancha semirganinglar ko'rish uchun. Mana hozir o'zim chiqaychi. Necha qilib bo'ldim ekan. Chuchvarani yeb yana pishasiz. 62. Bu xamir ovqatlarni yegandan keyin bu shirin semish bo'ladi. Mana choy qo'yib qo'ydik. Mana qo'shnim salat tayyorlayapti, achchiqqina. Mana dasturxonga endi chuchvaralar tortdik. Kelinglar bilan, qalampirlari bilan, mana nonlari bilan, tandirda yopilgan nonlari, Andijonning nonlari. Mana. Oh. Mana. Qalampir yeyapsizmi? Voy, qani hech narsa yo'q, qalampirim bor. Qalampir ko'rasizlar. O'zingizniki? O'zimniki. Achchig'i. Xo'p, mana videomizni davomini olyapmiz. Mana chuchvaralarimiz qolgani pishyapti qozonda. Mana. Oh. Mana tayyorini. Oh. Nima deyapti bu chuchvaralar? Ye deb boryapti.